Assalomu alaykum, hormanglar, hammaga salom. Sizlarga bugun oshni master klassini ko'rsataman, yeyishga master klass ko'rsataman. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz, qaynoq choyni quyib olamiz. Ikkinchi bo'lib, o Samarqandga borib kelish shart emas, shu Chitirga kelsanglar bor. Anzurni ochamiz. Anzurni olib, bismillah. Mana bunaqa qilib, qazilari bedana tuxumli qolmay qolibdi. Chunki oshimiz juda ham zo'r ketyapti. Kelib bitta yeb ko'rsanglar, mazza qilib yuborasizlar. Osh bilan lekin ketadigan mana bunaqa salatlar bormi? Rostagasin master klass bu. Juda ham mazali. Kelsanglar mazza qilib ketasizlar. Hamma narsa, xalaperi, malaperi, ikra. Bir 35 xil assortimentimiz bor osh bilan yeyishga. Lekin oshni o'zini bizadan yemasanglar bo'lmaydi, buni ko'ryapsizlar. Hammasi mesniy go'shtlarga bo'ladi, mesniy.